Elhamdülillahi Rabbil Alemin. As-salatu vesselamu ala eşrafil enbiya ve imamil mursalin nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amma ba'd, assalamu aleyküm rahmetullah. Aziz, muhterem, mucahid, akülke braderler. Hurlarga aşık braderler. Fikirlerimizi çağırtmasa hemen etbar verip duramız ama inşallah 15-20 dakika vakti ilet veresle. İnşallah siz siz bitemiz. Arkamızdan. Hop, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam rahmat qilib aytadilarki, "Lagvadvatun fi sabilillah aw rawhatun khayrun min ad-dunya wa ma fiha wa laqabu qawsin ahadikum min al-jannati aw mawdi'u qayd sawtihi khayrun min ad-dunya wa ma fiha. Wa law anna imra'atan min nisa'i ahli al-jannati tala'at ila al-ardi la'adha'at ma baynahuma wa lamala'at ma baynahuma rihan wa lanasifuha 'ala ra'si khayrun min ad-dunya wa ma fiha." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam rahmat qilib aytadilarki, Allohning yo'lida bir kun tushgacha, ya'ni ertalabki vaqtdan adetki vaqtgacha, tushgacha bo'lishligim, yoyinki tush vaqtidan kechgacha, shom vaqtigacha bo'lishligim dunyo va dunyodagi narsalardan ko'ra yaxshiroqdir dedi. Ya'ni butun dunyo va undagi narsalardan ko'ra menga yaxshiroqdir deb aytdilar. Yana boshqa bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Allohning yo'lida turishliklar, ya'ni Allohning yo'lida, Allohning yo'lida mana ibodatda bo'lsin, jihodda bo'lsin turishlik 60 yillik uyda o'qilgan ibodatdan afzal dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Va mana bu hadisi davomida aytdilarki, agar dedi va ogoh bo'lingki, bu jannatni bir qamchi yeri deyapti. Bir qamchi yeri bu dunyo va dunyodagi narsalardan ko'ra nimaroq yaxshiroqdir. Bir qamchi yeri shunaqa go'zal yer bo'ladi jannat. Va ogoh bo'lingki, agar jannat ahlidan sizlarga atalgan, mujohidlarga atalgan xossatan bitta qiz deyapti, bir ayol agar dunyoga deyapti, qo'lini chiqaradigan bo'lsa Agar qo'lini chiqaradigan bo'lsa, dunyodagi ahli hamma mahluqlar nima qo'ygan bo'lardi? Fitnalarni qo'ygan bo'lardi. Fitnalarni o'zini yo'qotib qo'ygan bo'lardi dedi. At-Targ'ib va Tarhib kitobida Ibn Muzir shunday yozadiki, bir hadisni keltiradi. Shu jannatga kirib ketayotganda, xossatan mujohid inson kirib ketayotganda bir hur chiqar ekanda, bir hur kelar ekan. Jannatdan hur chiqqan vaqtda u shunday shu darajada go'zal hur bo'ladiki dedi. Haligi mujohid banda dedi 40 yil o'zini yo'qotib qo'yar ekan qarang. Qur'on chiqqan vaqtda jannatdan uni qarshisiga Qur'on qarshilagan chiqar ekan. Ota aytgandaqa ota bizga borma deyapti-yu, ota u kuni yosh bo'ladilar inshaalloh. Hamma 30 da 33 yoshda bo'ladi, bilasizlar, hammaga ma'lum. Hamma qirchilagan vaqtda bo'ladi. Va aytilaki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kishiga ba'zi rivoyat 100 ta, ba'zi 70 ta. 70 ta kishini kuchi beriladi dedi. Quvvat 70 ta kishining quvvati beriladi dedi erkaklarga. Va hamda dedi u shunday bo'ladiki dedi uni bag'riga aslida shu go'zal g'urlarni umrini miqdorcha, ya'ni bir rivoyatda 70 yil, 70 yil shunaqa bir miqdorcha bag'riga oladi dedi hatto. Ya'ni mana shunday g'urdi dedi chiqqan vaqtda go'zalligi shu darajadagi dedi, chiqqanda uni go'zalligini ko'rganda 40 yil behush bo'lib qolar ekan, o'zini yo'qotib qolar ekan. Qo'palatganda tili tushib, yuragi chiqib qoladi ko'zida. Shu o'zini yo'qotib qolar ekan da, keyin orqasidan yana bitta g'ur chiqadi deyapti, qarang. Uni yana bir xuri bor, 70 ta xuri bor-ku endi. Ikkinchi xur chiqqan vaqtda deydi, unisiga deyapti 80 yil o'zini yo'qotadi deyapti, qarang. Go'zalligidan deyapti 80 yil o'zini yo'qotib qo'yadi deyapti. Ya'ni shu darajada Alloh subhanahu va taolo go'zallik bergan deydi. Bir olim kishi aytgan ediki, bir ma'ruzasini, bir shayxning ma'ruzasini eshitganida aytgan ediki, qarang deydi, masalan deydi, oddiy bir do'stingiz, bir birodarni tanisangiz, ki maktabdan bilasiz-ku, endi qo'pol tushuntirsak ham, ancha muddat chiroyli qizlarni to'g'atmaydi. Ya'ni u bilasizki qizlarni ham bir chiroyli qizlarni bir uylangan o'zi ham qiz topishdi ham bilasizki uni nimasi nima emas. Ya'ni tabiati chak emasda bilasizki u chiroyli deysizda bilasiz. Endi deydi bir birodaringiz agar bir qizni deydi shuni taklif qilsa deydi unga qiziqasiz deyapsiz-da hatto. Unga qiziqasiz. Endi bu yerda deydi qarang deydi o'sha shayx aytadiki Alloh subhanahu va taolo deydi Qur'onda bir necha o'rinlarda xurladi maqtagan deydi. Ya'ni butun dunyoda mana shu eng go'zal qizlarni yaratgan zot Alloh Jannat qizlarini Alloh taolo maqtagan deydi. Ular nima degan? Ka annahunna lu'lul marjan. Ular lulu marjonga o'xshaydi degan. Ya'ni Alloh deb zot uni maqtab turgandan keyin deydi, endi qanday bo'lishi mumkin u deyapti-da. Hani u xurlariki bitta demak yuzini emas, kaftini chiqarsa butun yer ahli deyapti, mazasqa chiqib qolar deyapti, qarang. Hammasi deyapti, shunaqa qo'ygan bo'lar deydi. Shunaqa bir go'zal qizlarni Alloh taolo bergan deydi va mana deydi mujohid odam deydi shu jannatga kirgan vaqtda dedi Mashorul Asvoq kitobida yoziladiki, shu birodarni oldiga huzuriga ketadi dedi. Jannatga kirganda bir-birimiz ziyoratimizga borar ekanmiz. Shu ziyoratga ketayotgan vaqtda otda ketadi dedi. Otda rosa ketayotgan vaqtda dedi, yo'ldan bog'dan bir qiz chiqadi deyapti. Xurayn chiqadi deyapti. Go'zal bir qiz chiqadi dedi. To'xtatar ekanki,
falan çekedir ismini aytarken bizde hacetiz yok mu derken. Hani. Desin yani ha var da dedi toktarken de şu bilen dedi o şeyde 50 yıl 100 yıl hak ederken o şeyde. O şeyde kola dedi. Ondan ki yine at kim yine dedi yine ketesi yine kurla toktasa diyor dedi yani. Veriyem kola dedi yani. Hani. Şunu akıllıca oz braderin aldı yetki gün geçe ozı hensi yıl ketarken de ozı. Ve ana şöyde dedi yolda ketetken de hatta dedi şu kitapta yazıladı ki sularda dedi deryalarda huddu şuna kıbır çırali anaharlar buladı ki huddu güller çıktırken de kızlar ösüptürer dedi. Meni tanlang deb turadi dedi yaptida. Endi shariatda sharmi yo'q, endi hammasini aytaveryapmiz, endi kelib qolyapti, xafa bo'lish yo'q, mazelab qochib qolsa mendan emas. Endi hurlar haqida aytyapmiz. Shu hurlar dedi, shu darajada go'zal hurlarni Alloh taolo qo'yib qo'yar ekan, xohlaganingizni tanlar ekansiz. Bo'lib ham mujohidga, bo'lib ham shahidga dedi, asobinni alohida bo'lar ekanda, odatdagi mu'minlarga berilmaydigan berilar ekan ularga. Xos bo'lar ekan, mujohidga xosi bo'lar ekan. Xurdi ham xosini Alloh subhanahu va taolo berar ekan. Va Alloh subhanahu va taolo qarangki, jannatni shu darajada Alloh taolo bizga rohatni berar ekanki, hatto deydi, ana shu jannatda deydi, ana shu xurlaringizdan Alloh taolo rashtni ko'tarib olar ekan. Ayolingizdan, xurlardan rashtni ko'tarar ekanki, bir-biriga rasht qilmas ekan. U xur bilan yursangiz, bunisini achiqqa kelmas ekan bu dunyoga o'xshab. Bu dunyoda siqilish borki, ikkita xotin olsa ham albatta uning g'alabasi bor o'ziga yarasha. Lekin oxirat unasi bo'lmas ekan. Va yana qarangki, posh-posh ham yo'q ekan. Birodaringiz kirib kelaverar ekan. Ayolingizga posh ish hojat yo'q ekan, uni ko'rmas ekan ham. Ayolingiz ham uni ko'rmaydi, u ham uni ko'rmaydi. Ya'ni hatto shu darajada Alloh taolo qulayliklar yaratib bergan dedi. Hatto endi shu yerdan aytib ko'ramiz endi. Shu kitobda yoziladiki, hatto bir xur bilan mashg'ul bo'lib turganda dedi, orqasidan yelkasiga yana bitta xur uradi deyapti. Undan go'zalrog'i deyapti. Aka biz ham bormiz dedi deyapti. Qarang. Ya'ni shunaqa Alloh subhanahu va taolo shunday xurlarda 72tasini kimga tayinladi? Shahid insonga Alloh taolo tayinlab qo'ydi. 72ta xurayinni tayinlab qo'ydi. Va ogoh bo'lingki, agar shu musulmon kishining musulmon ayollar shu iymoni bilan o'tib ketsa, shu hijrat diyorlarida inshaalloh sabr qilib o'tsa, shu ayollarimiz inshaalloh xurlardan ham go'zal bo'lar ekan. Xurlar ularda oldi, unchalik go'zalmas bo'lib qolar ekan, qarang. Shunday go'zal xurlar ularda oldi, unchalik emas bo'lib qolar ekan. Ayollarimizga Alloh subhanahu va taolodan so'raymizki, jannatlarga kiritsin bularni ham. Xo'p, keyin ana shu jannatda Alloh subhanahu va taolo sizga yana bu dunyodan ba'zi birasiz bir qizni ko'ylini topishni yaxshi ko'rsangiz, bir qani o'sha xohlagan odam bo'lib qolsa deysiz, to'g'rimi? Ha, menda qoravoyni yaxshi ko'ramdi bu deysiz, bir chiroyli qiz bo'lsa. U dunyoda deyapti, qarang, shunga ham Alloh taolo bu bir qo'yar ekanki, bu sahih hadisda keladi. Bir qancha suratlar bo'ladi deydi, xohlagan ana shu suratingizni o'zingiz tanlar ekansiz. O'sha odam siz bo'lar ekansiz. Go'zal suratlar turadi deydi. Xohlagan tanlaysiz, o'sha shaklga siz kirar ekansiz. O'sha shaklga siz kirasiz. Demak, bu Alloh subhanahu va taolo bizga mana shunday hurlar tayinlab qo'ygan va Abdulloh ibn Muborak roziyallohu anhu da Kitobul Jihodida shunday yozadiki, ya'ni bir qancha nimalarni keltiradi, mujohid jihod qilayotgan vaqtida. Mana hur ko'rib turadi. Hur ko'rib turadi, dunyo osmoniga tushib turadi deydi. Agar ana shu hur duo qilib turar ekan, "Ey Allohim, sobit qadam qilgin" deb jangni zo'r jang qiladigan bo'lsa, u faxrlanar ekan. Mana meni yigitim fataga zo'r jang qilyapti deb. Agar u orqaga sekin qo'qqolik qilsa, yuzini to'sar ekan. Yuzini ro'molini to'sar ekan. Ro'molini to'sib turib aytar ekanki, "Ya'ni hayo qil, Allohim, o'zing kechirgin, o'zing afv qilgin" deb duo qilib turadi dedi. Yo, yana boshqa nima deyam, mana sahih hadisda ham keldiki, agar bu dunyoda ayol erini agar nima qilsa, ranjitsa nima deydi? Nima qo'p biz tilda aytgan, "Ey juvonim" der ekanda, "Siz bu meni erim bo'ladi bu kelajakda. Sen buni qadriga yetkin, seni huzuringa mehmon etdi meni oldim keladi" der ekan. Ya'ni bu hadislar demak anglatayaptiki, xur kuzatib turar ekan. Xur tepadan kuzatar ekan, siz mana shu yerda e'dodda o'tayotganingizni kuzatib turar ekanda inshaalloh. Ya'ni mana shu yerda siz e'dodlar o'tayotganda bo'shashib, vacha latamiz chiqib agar qilmasak, u ham xijolat bo'lib qolar ekanda tepada u ham. "Ey" der ekanda, "Bu akam bo'lmas" der ekanda. O'shuncha ham ularni Abdul Azam aytarkanki, "Ey mujohid yigitlar, xurlaylarni uyattirib qo'ymanglar" der ekanda. Xurlaylarni uyattirib qo'ymanglar deb. Xurlar o'sha yerdan bir-biriga maqtanar ekan, "Ko'rdingmi? Ko'rdingmi menikini?" deb. Mana shunday nima qilar ekan. Bu Alloh subhanahu va taolo shuning uchun qiyomatda albatta aka aytgandek kattalarga ham beradi albatta. U yerda yoshlar ham katta bo'ladi, kattalar ham kichik bo'ladi, hammamiz yoshimiz bir xil bo'ladi u yerda. Jannatiy yoshda bo'lamiz, 33 yoshda deb keladi bir oyatda, shunday yoshda bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo bu 72ta bu shahidlarga xos. Undan tashqari Alloh taolo u ba'zi rivoyatlarda 1000 2000 ta ham o'ketadi. U ko'p bo'ladi unaqa. Alloh taolo shunday go'zal-go'zal hurlarni Alloh subhanahu va taolo saylab qo'ygan. Xo'p, shunday bir shunga oid bir tarixda bo'lgan Sobit Muroniy degan bir alloma odam o'tgan, olim odam o'tgan. Shu kishi keltirgan bir qissani aytish bilan darsni tugatamiz.
Sobit bu noni hikoya qiladi. Bizi davrimizda dedi, bir bola bo'lardi yigit dedi. Doim sangarlarni lozim tusardi dedi doim. Uni nimasi dedi, g'ami shu xurga uylanaman deb yurardi dedi. Xurga uylanaman deb. Lekin bir kun dedi, oxir to'ydida dedi, qani shahid bo'lmayapman, bo'ldi endi shaharga qaytsam vatanga albatta endi shu dunyoda qiziga uylanaman dedi dedi. O'sha kuni dedi, tush ko'rdi dedi. Tushda dedi, tush ko'rdi-da tush vaqti dedi, tushlikda sal oldin vaqti zuho payti dedi. Ki o'rnidan turdi, yig'lay boshladi dedi. Nima yig'layapsan, ey bola deb aytganimizda u aytdiki dedi, men tushimda dedi, men hozir boshqa narsa bo'lgani yo'q, g'amgirlik, lekin men tush bitta tush ko'rdim, shu tushdan uyg'onib ketdim, shunga men yig'layapman dedi. Nima tush deganda, tushimda dedi, bir kishi keldi dedi, yur senga deb meni bir boqqa olib ketdi dedi. Bir boqqa bordim dedi, bunaqa go'zal bog'da men hayotimda ko'rmaganman dedi. Ya'ni jannatga olib boryapti uni. Va ana shu yerda dedi, 10 ta qiz ko'rdim dedi. 10 ta qiz dedi, nashida aytib turganida dedi, bunaqa go'zal qizni hayotimda ko'rmaganman dedi. U aytdiki dedi, senikini ayno degan bir xo'ring bor seni, o'shini oldiga olib ketyapman dedi. Keyin hali qissalardan so'radim dedi, 10 ta qizdan. Oralarda ayno bormi dedim dedi. Desam ular aytdiki, ha bor, u nandiroqda dedi. Endi biz uni cho'rlarimiz, xizmatchilarimiz dedi. Undan keyingi boqqa kirdim dedi. U avvalgisidan ham go'zalroq edi dedi. Undan ham chiroyliroq edi dedi. Keyin u yerda 20 ta qiz bor edi dedi. Ular bundan ham chiroyli edi. Voy, 10 tadan ham dedi. Ular ham shunday nimani aytib turishgan, bir nashidalar aytib o'tirishgan. Shundan keyin ular ham undalardan so'raydi. Qani ayno bormi oralaringizda desa, nariyada dedi. 3-chi boqqa kirdim. U yana ham go'zal, endi 30 ta qiz edi dedi. Keyin o'shada dedi, bir qasrni ko'rsatishdi dedi. O'sha qasrga ketdim dedi. U qasr shunday chiroyli edi dedi. Butun atrofni munavvar qilib turardi dedi. Uni tarixga otiladi dedi. Shunday qasrlarga kirdim dedi. Hatto ba'zi rivoyatlarda ham keladi o'zi, hadislarda ham har bir qasrda, har bir xonada ikkitadan qiz o'tiradi dedi. Har bir xonada dedi. Aylanadi shuni dedi Mujohid. Shunda dedi, kirdim dedi, shuni xonaga kirib, eng ichkariga kirganimda dedi, shunday bir go'zal xonaga kirdim dedi. U yerda shunday bir go'zal qizniki dedi, men o'zim yo'qotib qo'ydim dedi. Hali yerda ke hali qiz bilan dedi gaplashdim men dedi. U ham menga ba'zi gaplarni gapirdi, men ham unga gapirdim dedi. Shu vaqtda dedi gaplashib turgan vaqtimizda dedi meni chaqirib qoldi dedi tashqaridan dedi. U poyga olib kelgan kishi bo'ldi, endi vaqtiga ketdi debdi. Shu vaqtda dedi endi ketayotgan vaqtimda hali qiz dedi qo'limdan ushladi, tortdi dedi etagimdan. Tortib turib, bugun shomda ko'rishamiz inshaalloh dedi. Men sizni shomda kutaman dedi. O'sha kuni bu yigit roza tutib olgan ekan da o'zi. Keyin dedi turib ketdim o'rnimdan dedi. Shunga yig'layapman dedi. Deganda atrofdagilar ajablandi. Shuni aytib bo'lishi bilan ham ana shu yerda jang boshlanib ketgan ekan. Peshin namozidan keyin jang boshlanib ketgan. Shuni tugatib ulgunmasdan jang boshlandi dedi. Shu bola endi birinchi safga o'tib olib, shundan qattiq jang qildi dedi. To shom bo'lguncha jang qildi. Shomdan oldin iftorlikdan sal oldin dedi, shahid bo'ldi shu bola dedi qarang. Shahid bo'ldi dedi. Ya'ni bulardan endi nimamizki, inshaalloh xulosa shunday xuroylar kutib qolgan inshaalloh. Bunamizni inshaalloh kutadi. Shunday go'zal xurlarni Alloh taolo bizlarga tayinlab qo'ygan bu afsona emas, ishoning bu sevgiga. Sallallohu alayhi va sallam Muhammadin va ala alihi va sahbihi va sallam.